3 махал, аукат бесплатно, яшашой бесплатно, регистрация бесплатно. И кто приехал на самом деле зарабатывать, не просто находиться здесь, от дома уехал, а зарабатывать, здесь вы можете, ребята, зарабатывать все в ваших силах. Также вы можете зарабатывать 150 тысяч. Кто не хочет зарабатывать, ребята, они могут 50 тысяч заработать. Все в зависимости от вас. Инкоп олик оганингиз ва инкама. Интересно, да, вам бурга? Инкам оганим 50 000 рубль болган. Инкоп оганим сезонга қараб 109 000гача оганман. Мен келгенге Худо қаласа 5-чи ой бўлади. 5-чи ой бўлади. Бу ерда пасрендик борми, йўқми? Йўқ. Пасрендик йўқ-а? Өзіңізге шундай келиб чиқади. Пасрендик йўқ, қолдан қолга пул ўтмайди. Прямо из Сбербанк картага ўтади. Энг асосийси ошча личный ҳаракат йўқ. Келасиз, овқат-поқат қилмайсиз, обед тайёр. Келасиз, чойингизни ичасиз, ухласиз, яна кечқурун ишга борасиз. Автобус бесплатный, ҳамма нарса бесплатный. Ана қайдага салом алайкум, амма кесин иш яхши. Андаки оилалар ҳам яхши. 60 000, 70 000 яхшиласа 100 000 ҳам чиқади. Ҳеч қачон алдаётган жойга мен тавсия қилмайман. Лайкни босинг ва видеони кузатишда давом этинглар. Hammaga assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan Ilhom, siz Ilhom blogger kanalini tomosha qilmoqdasiz. Aziz do'stlar, videoni o'tkazib yuborishga shoshilmanglar. Ish deylangiz, mana hamma usloviyasidan ish chiqaryapmiz. Hozir aytib o'taman, qaranglar. 3 mahal ovqat bespulatna, yashash joy bespulatna, orqada ko'rib turgan avtobusni ishga oborib kelish bespulatna. Patentlaringizni xolasalaringiz to'lab beradi, xolasalaringiz o'zlaringiz to'lab olasizlar. I registratsiya bespulatna. Kimda-kim O'zbekistondan ko'rib yoki Tojikistondan ko'rib Прямой келмоқчи бўлса, ушбу экрандаги телефон рақамларга телефон қилинглар, фақат очир билан бусбет қилмаслиги мумкин, WhatsAppдан ёзасизлар. Албатта, ўзбек тилида ҳам жавоб беради, тожик тилида ҳам. Қайси тилда ёзсангиз ҳам жавоб беради, фақат очирадан. Мумкин бирданига звонк кўп бўлади, шунинг учун айтмайларки комментарийга тушиб, жавоб бермаяпти, чиқарган ишингизга демайлар. Яна бир нарса, шунча зўр ишлар чиқарамиз-у, лекин Поддержка жоқ. Бир дона бепул лайкни босалмайсизлар. Сизларга мен халк учун яхши иш чиқарсак ҳам. Лайкни босинг ва видеони кузатишда давом этинглар. Здравствуйте. Здравствуйте. Представьтесь, пожалуйста. Меня зовут Арсений, представитель компании Compaq, куратор. Со мной Дмитрий, также представитель компании Compaq, также куратор. По работе, смотрите, ребята, могу рассказать, послушайте, кто у кого есть желание работать, это как раз про нашу компанию. В нашей компании достаточно можно заработать приличное количество денег, беспроблемно. В нашей компании не присутствует, нет абсолютно ни лжи, ни какого-либо обмана. Мы все даем честно, проблем никаких нет, все получают своевременно. По поводу трудоустройства, сейчас начну с первого трудоустройства. Если сотрудники, которые приезжают сюда, то есть это ребята там с ближней зарубежья, это граждане Узбекистана, либо Таджикистана, либо Киргизии, новоприезжие в Российскую Федерацию, те ребята, которые поступают к нам в хостел, их сразу же мы ставим на учет, на регистрацию. У нас есть административный состав, кто занимается этим. После того, как этот сотрудник получает регистрацию, его выводится на работу. В течение 10 дней, получается, этот сотрудник получает патент. На получение патента мы сразу же после получения регистрации даем средства, выделяется, чтобы он пошел, сдал документы на патент. После получения патента мы даем трудовой договор. После трудового договора в течение 2 месяца с 6 или 7 января 2024 года вышел закон. У кого есть патент, обязательно этот патент должны зарегистрировать. В трудовой договор обязательно должен быть вместе с патентом, ребята. Этот момент тоже есть. Если у кого-либо есть патенты Москва, не Московская область, обязательно нужно будет поменять с Москвы на Московскую область, так как Москва считается отдельным как регионом, Московская область отдельным регионом. По поводу условий, условия достаточно хорошие, ребята. У кого есть патент, патент вы можете оплачивать самостоятельно, так же, как и мы можем за вас оплатить. Все остальное, то, что предоставляется с этой компанией, сейчас расскажу. Мы предоставляем трехразовое питание. Получается завтрак, обед, ужин. Транспорт предоставляем с общежития до работы обратно, также бесплатно. Предоставляем спецовку, также бесплатно выдается. Зарплата выдается у нас, получается, 2 раза в месяц. С 20 числа по 30 выдается аванс, с 10 по 15 выдается у нас зарплата. 2 раза в месяц, ребята. А у меня вопрос, стажировка, сколько дня у вас бывает? 4 дня стажировки, ребята, стажировки идут, 2200 идет смена, 4 дня часовая, после этого уже идет объем, соответственно, это сделка. Все остальное в зависимости будет от вас, ребята. На сделке, при желании, кто приехал на самом деле зарабатывать, не просто находиться здесь, от дома уехал, а зарабатывать, здесь вы можете, ребята, зарабатывать все в ваших силах. Также вы можете зарабатывать 150 тысяч. Кто не хочет зарабатывать, ребята, они могут 50 тысяч заработать. Все в зависимости от вас.
Кто приезжает сюда зарабатывать, ребята у нас здесь достаточно долго работают, приезжают те, которые зарабатывают дома, домой уезжают, дома свои строят, женятся, машины себе покупают, как бы проблем с этим нет, ребята уезжают, возвращаются, так как мы работаем все честно. Все, автобус уходит сейчас, потом расскажу. Без проблем. Do'stlar, eng yaxshi usulga shuki, kimdir agar O'zbekistondan, Tojikistondan ko'rib prema kelmoqchi bo'lsa, qo'rquvga hojat yo'q. Chunki deganda ko'chada qolaman, och qolaman degan xayol bo'lmasligi kerak. Keldingizmi? Bu sizga beradigan ovqatlarni oylikdan simat qilib bo'lmaydi. Registratsiyangiz ham xuddi shunday, uy yashash joyi ham shunday. Faqat patentni o'zingiz patent topshirganingizcha ishlaysiz. 15 kun ishlasangiz, misol uchun 10 kun, 1 oygacha muhlat bo'ladi, kirib kelganingizdan keyin. 15 kundan keyin sizni patentga jo'natadi. Pulingizni beradi patentni borib olishga. Albatta, uni qaytarib qoladi oylikdan. Qolgan bepulni narsalarni qaytarib qolmaydi. Hammasi chista misol uchun o'zingizga shu kompaniya tarafdan beriladi. Hozir hammasini yana bolalardan so'rab ko'ramiz. Qani shu narsa rostmi yoki yolg'onmi? Bular albatta mana orqamizda turgan bolalar aldamasa kerak. Masalan, aldayadigan bo'lsa, ertaga ishchilar keladi aytadi, akalar nimaga videoda yolg'on gapirlandi, to'g'rimi? Biz hozir shu rost gapiryapmizmi? Shular hammasi rostmi bo'layotgan narsami? Спасибо вам большое. А вы кем тут работаете? Я работаю куратором, меня зовут Дмитрий. Работаю в компании давно. Условия очень хорошие для компании и также для всего персонала. Люди работают для себя, им нравится. Мы всегда поможем своим сотрудникам, где надо, отстоим, если что-то не так. Решаем все проблемы и все люди работают с удовольствием. Спасибо. Ждем новых людей. Albatta do'stlar, kimgadir misol uchun ishladi, bir oy, yarim oy ishladi, misol uchun 2 oy ishladimi, kimgadir срочно zarur pul kerak bo'lib qolsa ham, kompaniya tarafdan beradi. 20 ming deydimi, 30 ming deydimi, uni keyin oylikdan olib qoladi. Ребята, вам спасибо большое. Сейчас у ребят спросим, потом вы будете участвовать. Туринглар, келинглар, sizlar qayerdan o'chyapsizlar? Qayerdan bo'lasiz? Jizzaxdanman, assalomu alaykum. Alaykum assalom. Ish haqida? Nima deymiz? Kelsin, ko'rsin, ishlasin, ish yaxshi, oyliklar vaqtida to'lab beradi. Аванс, патент сорайды, кеп, өзің төлейсамы, компания төлесімі, өзіз төлесіз, өзіз, компания төлесі, компанияға төлетады, ятақ жойлар бес бұлатны, ебечерлер бес бұлатны, шо келесі. Қанча болып кегеніңізге? Мен кегенімге құдақолысы 5-ші ой болып. 5-ші ой болып. Берді пасырендік бар мұ, ёқ мұ? Ёқ. Пасырендік ёқа? O'zizga shunday kelib chiqadi. Pasrendik yo'q, qo'ldan qo'lga pul o'tmaydi. Prema o'zi berbank kartaga o'tadi. Oylik qancha chiqqan oxirgi oysiz? Oylik men eng ko'p olganim patent, satent, avans, bonus qo'shilib 60 mingga yaqin chiqdi. 60 mingga. Agar tozza misol uchun 60 mingdan ham ko'p ishlasa bo'ladimi? Bo'ladi. Prosta odamni o'ziga bog'liq aka. Abiyom abi yerda? Abiyom. Abiyom. Sizga kattakon rahmat. Siz bemalol mashinaga o'tirishingiz mumkin. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qayerdansiz? Sirdaryodan, Yangiyo'ldan. Xo'p, ish haqida ma'lumot, oylik haqida aldovlar haqida to'g'risini aytish kerak, yolg'on gap kerak emas. Aldov yo'q aka. Har oyda 15-chi kuni oylik tushadi. 15 kun zadeshkasi bor. 25-chi kuni avans tushadi. 25-dan ham o'tmaydi, 15-dan ham o'tmaydi. Registratsiya bepulatni. Obed bepulatni. 3 mahal ovqati bor. Bemalol keladi, ishlaversa bo'ladi aka. Sirdaryodan. Sirdaryodan. Ana shu sizni ko'rib turgan zemlaringiz misol uchun kelmoqchi bo'lsa, bir nargi qishloq narida ko'rib qoladi mumkin videoni. Kelsinmi? Kelaversin aka, bu yerda bemalol o'ziga bog'liq. O'z ish obyom. Obyom bo'lganda aka, o'zingizga bog'liq masalan, qancha ko'p ishlasangiz, o'zingizga bog'liq. Qancha ko'p oylik tushirasiz, o'zingizga bog'liq aka. Albatta, bu yer Moskovsk oblast. Moskvani patenti emas, oblast patenti o'tadi. Albatta siz Moskvadan turib yoki kelmoqchi bo'lsangiz, kelgandan keyin patentingizni 7,5 ming rublgami almashtiradi dedi pat Moskvaga. Shuni ham bilib qo'yinglar, rahmat sizga. O'rtacha narxda oylik 70 ming, 80 ming topsa bo'ladi. Bemalol anodan tashqari registratsiya, hamma narsadan tashqari. Eng asosiysi oshiqcha lishni harakat yo'q. Kelasiz, ovqat-poqat qilmaysiz, obed tayyor. Kelasiz, choyingiz ichasiz, uxlaysiz, yana kechqurun ishga borasiz. Avtobus bepulni, hamma narsa bepulni. Kelib ishlasa bemalol o'ziga. Kiyim ham beradi dedi, kiyimni simat qilib qo'ymaylikdan. Yo'q. Yo'q. Yeb ichishni ham simat qilib qo'ymaydi. Simat qilmaydi aka. Hamma narsa bu tekinga. Tekinga. Bir xil joyda, ba'zi bir joyda reklama qilganda, misol uchun beradi, lekin simat qilib oladi-da oylikdan. Yo'q, yo'q. Unaqa emas. Yo'q. Sirdaryolarga emas, bilan salom deb qo'ying, Sirdaryo. Sirdaryoliklar salom. Mayli aka, bo'lmasa siz ishga shoshilyapsizlar, kiringlar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Kameraga qaraymiz. Ish haqida tez-tez ma'lumotni beramiz. Yolg'oni bormi, yo'qmi biz to'g'ri gapirdikmi, shuncha gapdi yoki yolg'onmi?
Hammasi to'g'ri, tepada keltirib o'tilgan kurator, keyin yana rukodist bo'lamiz gapirdi. Hammalari to'g'ri, qarochi gaplar. Ketmaylar bolalar. 3 mahal ovqat besplatni forma beradi. Keyin agar 8 kun smena bo'lsa, dokumenti bo'lmasa, shunday kelgan bo'lsa, dokumentga 8 ta smena chiqsa, 23 ming patentiga ham tushirib beradi. Tushirib beradi, uni oylikdan olib qoladi. Ha, oylikdan olib qoladi, keyin tarif. Qarang, eng ko'p oylik olganingiz va eng kami. Interesting-da odamlarga. Eng kam olganim 50 ming rubl bo'lgan, eng ko'p olganim sezonga qarab 109 minggacha olganman. Menimcha yaxshi bo'lsa kerak, bu hamma rasxodlaringizdan tashqari bo'layapti-da. Ko'raman, patent 7500 rubl turadimi? Patentdan tashqari. Ha, bu albatta yaxshi bo'ladi. 10 ming avans bilan. Avansni tushirib beradi. Mana odamlar ko'pda, hammasidan bittadan so'rang, siz mashinaga boravering, brat. Rahmat sizga. Siz gapirdingiz-a? Siz gapirasiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qayerdansiz? Xorazmdan. Xorazmdan. Xorazmdan ham bizni kuzatadi. Ko'p obunachilarimiz bor. Nima deysiz ko'rib turgan insonlarga? Kelishsa yaxshi ish. Nima deyman? Kelishsa hammasi o'ziga bog'liq. Hali aytdilar. Bizni gamimizda yolg'on safsatda yo'qmish qilib. Yo, 3 mahal shu yebichar ovqat tekin. Oylik avanslarim vaqti vaqt hisobida hammasi. Ish olib yo'm, hech qanaqa odam yo'q o'rtada, последний. Chunki biz xalqning oldiga chiqyapmiz, qarang bitta narsa. Agar mana kuratorlar aytsa yoki ana rukovoditel aytsa men ishonmayman. Nimaga? Ular aldaydi mumkin. O'zimizni xalq ishlayapti, qanday aldashi mumkin? Men shu xalqqa ishonib kelib bir videoni chiqaramanda, bir joyga boraman, agar xalq gapirmayman, bu yerda bo'lmaydi ish desa men olmayman. Ana shuga chaqirmayman odamni. Nimaga chaqiraman? Aldaydigan joyga yana xalqni aldab. To'g'ri. Nima qilaman? Qachonki haqiqat bo'lsa, yolg'on aralashmasa, pulini oladigan joy bo'lsa, u yerda odamlar dars ishlaydi. Eng ko'p olgan oylingiz va kami qancha bo'lgan? Eng kami 65-70 ming bo'lgan, eng ko'pi 100 ming 95 ashar. Bu endi sof. Misol uchun patentingizdan tashqari, patent 7500 rubl, undan tashqari olyapsiz. Agar produktda qilib shuncha olsangiz, bu nistoid menimcha. Shunday deb o'ylayman. Chunki deganda juda kam. Men hozir tem bo'lib produktda hamma narsa oshib ketgan. Ha, albatta. Xorazm olg'a. Xorazmda xorazmliklar dim yaxshi-yu, siz o'zbek ekansiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Xo'p. Assalomu alaykum. Men Tojikistondanman. Lensk rayonidan. Ish yaxshi, mana keldim. Siz qaynalardanmi? Ha, laqaylardan. Laqaycha qaqshating. Mana laqaylarga assalomu alaykum. Mana kelsin, ish yaxshi. Mana oylikni o'z vaqtida beryapti hammasi. Zo'r oylik yaxshi, 60 dan kam chiqmaydi. 60 dan tepa chiqyapti yaxshi. Aynan bizni ko'p laqaylar kuzatadi. Nima deysiz? Laqaylar silama olg'an. Laqaylar olg'an. Gap yo'q, Lensk va pesh. Xullas, eng ko'pi eng kam oylikdi. 60 dan tepa, 70, 73, 75, 80 shundaydan. Shu gapingizga pishaymon bo'lmaysizmi? Ertaga bironta ishga ko'rib qo'ysiz. O'zim ishlab ko'rganman. 1,5 yil bo'lyapti shu yerda ishlayman. Stajirovka 4 kun. 4 kun. 2200 dan yoziladi. Undan keyin o'sha abyomga o'tib ketadi. Odamning o'ziga bog'liq. Laqaylar qolgan. Gazini bosing ayna. Assalomu alaykum. Yaxshi. Qayerdan? Kelsin, Jizzaxdanman. Jizzaxdan. Nima deysiz, Jizzaxdan kuzatayotganlarga? Yaxshi, kelsin. Uch mahal ovqati. Qarang, uydan kelayotganda faqat biletga rasxod qiladi. Yana bitta narsani aytib o'tayin. Iltimos, o'zlaringdan bir 2-3 ming rubl olib olinglar, bir ilosh qilib. Chunki aeroportdan bu yoqqa kelgani bular kutib olmaydi-da. Taksiga berish kerak. Qorningiz och qayda aeroportda yeyishingiz kerak. Shuning uchun 2000 rublmi rubl qilib olsangiz, kelib aeroportdan tushib bu yoqqa ishxonaga kelguncha o'zlari kutib oladi. Ekrandagi telefon raqamlarga albatta telefon qilasiz. O'zbek, tojik tilida gapiradi albatta. Gapiring endi. Ish yaxshi kelsin, ishlasin, ishlayman degan bolalar, akalar ko'rsa, tavsiya qilaman. O'zim ham kelganimga 5 oy bo'ldi. 5 oy? Yaxshi ish-a? Ish yaxshi. Nimaga ish yaxshi bilasizmi? Chunki hammani deport jo'natgandan keyin odamga zo'r bo'lgandan keyin ish yaxshi qiladi. Hamma dokumentni yaxshi qilib ishlasa yaxshi ish. Albatta. Nu va sekin-sekin sizlarga bundan ham zo'r ishlar chiqarishga harakat qilaveramiz. Chunki bilasizlar, odam kam qolgani sababiga endi odam kerak. Shunday. Aldov yo'q-a? Aldov yo'q. Yaxshi joy bo'lsa deydi, nimaga reklamaga zo'r bo'ladi deydi. Shu savolga nima deb javob berasiz? Siz oddiy mana bloger emassiz, oddiy xalqsiz. Kuzatuvchi. Yo, ish yaxshi bo'lsa reklamaga nimaga zo'r bo'ladi deydi. Meninim shuki, bular ko'chadan odam topib kelmaydi-ku, chiqib. Ishlaysanmi demaydi-a? Biz kelgan vaqtlari bizdan oldingilar 2 yil, 1,5 yil ishlab uyga ketyapti-da endi ular. Endi yangi ishchi kerak, ishchi so'rayapti. Albatta ichimdagi eng dardlarimni aytib olayin, chunki ko'p kommentarlar o'qiyman, aytadi ishxona ish joy yaxshi bo'lsa nimaga odamga zo'r deydi. Hozir unaqa zamon emas, ko'chaga chiqib aka ishlaysanmi yo uka ishlaysanmi ostanovkadan kutib olgani. Hozir hammasi internet olamida bo'layotgan gaplar. YouTube'dan ko'rdi, nomer deb telefon qildi, kelib ishga joylashdi. Shunday. Sizga oylingizni aytmangiz-ku? Oyligim shu 80 minggacha chiqqan. Eng kami? Eng kami 60 ming.
Mayli, aka, sizga rahmat kattakon. Gazini bosib avtobusga boraveringlar hozir. Assalomu alaykum. Tojik, o'zbek? O'zbek. O'zbekmisiz? Qayerdansiz? Surxondaryo. Surxondaryo. Pashti hamas deyarli bittami, ikkita Tojikistoni bo'ladi-ya. Qolgan hammasi O'zbekiston. Olg'a. Ana endi oyliklar haqida, hamas ish haqida ozgina ma'lumot berib o'ting. Oyliklar vaqtida beriladi, avanslar vaqtida beriladi. Aldov yo'q. Uch mahalla ovqat bepul. Patent registratsiya hamma narsani qilib beradi, dokumentdan muammo yo'q. Oyliklarga keladigan bo'lsak, eng kam bir 15 minglar chiqadi. Bu sof. Sof. Yeb ichish, registratsiya, yotoq joy, avtobusdan borib kelishdan tashqari, ha? Undan tashqari. Agar bularni qo'shsangiz, menimcha 70 80 mingdan o'tadi bu pashti. Deb o'ylayman-da, endi hisob-kitob qilgan yo'q, uncha matematikaga yaxshi emasman. Ish haqida tavsiya berasiz kelajakda? Tavsiya beramiz. Zo'r ish. Zo'r ish. Mayli aka, avtobusga mana bitta odam qoldi, shundan ham so'raymiz. Assalomu alaykum. Qayerdansiz aka? Aka, biz Andijondan. Gap yo'q aka, gapiring, videoga qarab. Nima gapingiz bor? Aka, ish yaxshi, ishonarli, hamma yo'q bespladni. Hamma joyda, mana shu yerda 2 yil bo'ldi shekilli, ishlayapti, 1 yildan o'tdi-da. 2 yil ishlayapmiz. Hammasi nachanglar ham yaxshi, allamaydi. Yo, nachanglaringizga men hayron bo'ldimki, har birta chiqqan odamdan ko'rishyapti-da, kulib gapirib, bunaqa qo'pol muomalalar qilgan yo'q. Yaxshi inson. Internetga maqtash uchun emas, kelganingizdan keyin ko'rasiz albatta nachanglarni ham, kuratorlarni ham. Bunaqa qo'pol muomalalar yo'q, so'kib, tur unaqa bunaqa degan gap yo'q. Yo'q, unaqa qo'pol muomala yo'q. Masalan, hamma yo'q joyda muomalani qilib, salom berib, ali o'g'li vahna qilib, mag'landa. Keyin oilalar ham yaxshi. Shu 60 ming, 70 ming yaxshilasiz 100 ming ham chiqadi aka. Yaxshi ishlasa 100 minggacha ishlaydi, ha? Ha, aka. Ular 120 ming, 130 ming ham ishlagan kerak bo'lsa. Endi ularni biz, ular uje professional bo'lib ketgan. Endi kelgan odamni umidvor qilib qo'ymaylik. Ha, yangi kelgan odam shu aka 60 ming, 50 ming chiqadi. Boshida birinchi oy shu 60 ming, 50 ming chiqadi. Undan buyon keyin o'zi ko'tarib olsa bo'ladi, 70 ming, 80 ming. Harakatiga bog'liq, ha? Harakat o'ziga bog'liq, aka. Bo'lmasa sizga kattakon rahmat aka. Joningiz omon bo'lsin. Sizlar ishga kech qolyapsizlar-da. Tushunaman. Mayli, xo'p. Ishlaringizga omad. Do'stlar, nima ham deymiz? Sizlarga kerakli ma'lumotlarni menimcha berdim. Agar yana bir tushunmay qolgan joyingiz bo'lsa, ish haqida birinchi o'chirib kommentariyaga shu videomiz haqida bir ozgina ma'lumot qoldiring. Ko'pchilik bilmagan odamlar yolg'on, unaqa bunaqa deydi. Biz jon talpasada sizlarga yaxshi ishlarni chiqaraversak, biz yomonlikni ravo ko'rgan bo'lamizmi? Yozinglar kommentariyaga, mana shu kommentariyaga yozinglar. Men ish chiqaraymi yoki yo'qmi? Hech qachon aldayotgan joyga men tavsiya qilmayman. Aziz yoru birodarlar, dindoshlarim, men sizlarni aldayotgan joyga nima taklif qilmayman. Qayerda aldamasa, xalq haqiqatni gapirsa, ana shunda men sizlarga olib chiqaman. Mana shu joy yaxshi ekan, kelinglar ishlaylar deb. Nima ham deymiz, sizlar bilan Ilhom blogger bo'ldi. Ushbu videorolikimiz agar bir dona like-ga arzisa, tekin like-ga arzisa, xalqimiz uchun biz yanada yaxshiroq videolarni chiqarib, yaxshiroq ishlar chiqaraveramiz. Sizlar hozir videoni o'tkazavermanglar, shoshilmanglar. Shu orqamizdagi zdaniy ikkinchi etaj polni bitta kompaniyaning yashovchilari bor. Biz boramiz hozir ichkariga. Qo'limizdan kelgancha xonalarni ko'rsatamiz va qanday yashayapti, qayerda ovqat qiladi, hammasini ko'rsatishga harakat qilamiz. Qani unda ketdik obshitga. Aka, hozir birinchi bo'lib qayerda ko'rsatamiz? Birinchi bo'lib aka oshxonani ko'rsatamiz. Oshxonani? Ha, bizda qo'rimiz bor. Bat kuxni. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka? Batimiz kuxni aka. Batda qo'r ovqat qilib beradi. Bolalar ham ishdan kelib ketadi aka. Xullas, mana shu ovqatni odamlar kelib tayyorini yeydi. Tayyorini yeydi aka. Mana o'zbekcha qilib chiqamiz. Bu bunaqa qilib xudo xolasa, mana qilib. O'shi ham bormi? Mana ko'rsizlar, nima qilsizlar mumkin? Balazlar. Biz o'zbek bozoridan bozor qilamiz. Hamma go'shtimiz, nimamiz, hammasi hamma yo'q halol. Hamma yo'q halol. Xullas, 3 mahal ovqatni 2 mahalni bu yerda yesan. Yo'q. Uch mahal ovqat yeydi. Agar vixadnoy bo'lsa, obedni bu yerdan qiladi. Agar uch mahal degani zavtrik bu yerdan qilib qiladi, obedni azon beradi. Ujinga kelgan paytda qo'lini yuvadi, ujinni mandan yeb yotadi. Ha, men ham shunday dedim-da, misol uchun bir mahal agar dam olmagan odam, dam olgan odam obed qiladi bu yerdan, uch mahal uydan yeyadi. Agar dam olmasa, obed u yerda qiladi, zavtrik i dam olgan odam qat palovni uch mahal shu yerdan yeydi. Gap yo'q, mana sizga kattakon rahmat. Rahmat, gap yo'q. Faqat xalq xizmatida bo'ling. Gap yo'q. Qanaqa ovqatlar qilasiz? Faqat sho'rva bo'ladi. Yo'q, sho'rva. Bu yerda 7 kun 7 xil ovqat bo'ladi. Qanday? Osh bo'ladi, moshxo'rda bo'ladi. Nima bo'ladi? Grechka pishiriladi patlovkasi bilan. Keyin yana
نخات شور وقل نده عدل نو یتکو یتخلا وقت قل نده خمشوریم بولاد خمشوریم بولاد مالکه بون سوختیز دمای آقای بوسر اند خیر یه بارم از یونش خونه از نیکورسات هم زاکه شب میکنی یا مغازه بس سراز کورسات هم من خلاص دوش چلب بیه مالا ها من دوش هکه تو تا خونه لی دوش بیه مالا کرب یونب چخص سبوله دکه دوش توالت بود نه حاجت خونه است بار بود دکه بعد حاجت خونه بالا یونب استرالی ماشین که بس پلاد نه استرالی ماشین که بس پلاد نیست اوزلاری بود بالا تو اون اوزلارش که کیم انت کادیو برده تو مثلا کیم دال شده اند بعد ای که خونه لعکر ساتم بله من بعد ای که بیای اشیا بدم مرا بعد ایش اشیا بدم ل بیم الله السلام علیکم بخشند استم ازدور بسیار کریم استیم بر از گنا کورسات اتالیک دیدیم خوب دوستان من کورگان لعنت ده خود من اشون ده جویده یشاید ای منم چه تازه چلیک اوزیگه باقله اگر کیم ده کیم یخش یشیم است تازه سرتوب تازه دست بولاده نتوانم برات دوباره گفته بام سیاه لخت من تلفن دیگه پرس خوب ماله خوب این دوباره که من بو این کات خونه لرده که این از بولدنم خلی ات چی نبود تکرار چکایی بیم الله خلاص همه از چرچگان ازدار نخلی ات خلاقت خوبیم همه ی رحمت خلایلر اشکتی اگر کورسلر آذر یخشیم سامس این دم اکنون من سامی که ولی حقانی بولیش چون سعی کره من اخلاق شکن جایی نه بو علی یوستریل گم بسه که کره بیم الله من کرد لعی مثلا میگه بو آمد نالب نگقلین یاد علی برخی لبارده نه علی ایشان میدیال لبایی وجود چه من مثلا میگه حق قانی هم اخلاق هست ولی شیازی کت شده خا البته خلاق خیلی مس بوی تو مرگ البته نم خاندی مس دارش کوشتیم میم شه هم از برخی خونه هم از برخی خونه که نم دیم مس البته کیمده کیم اش ازلاب یورگن بوسه اش بو اکران داره تلفن لگه تلفن کلاستر اگر تشویق مساله از واتساپ تان یازد کویستر تلفن گه اوزبیک جواب بردم تاجیک مم کیم روس با اوزبیک بله چونکی کبچلی در روس چنان امجد چند ترال مایت داشت اوزبیک آدم جواب برده بیم مرا تلفن کلاستر اگر تاجیک استالی لباسه روس چه پینا سلام برات اوزبیک یا اگر روس چند بساله گپ لش پی تو راسته البته نم خم دیمیس لازمان خیر لشیم مس کینگی ویدیو رو لطفا کوریش کنید لب کلامس سال بولر سلام بولر سیز لازمان ایلخان بلوگر بوده لایک باشی استاد خواهد البته